qildim so'zim osmondan baland tuxumi ko'taraman bayrog'imni tushirmadim man ruhan tushirmadim yer tomon hattoki to'kilsa qon mani qiziqtirmaydi tushmadimmi e'tiqodim manga qara mani ko'zimdagi nafratimga qara qarasanga aytgan so'zimdagi nafratimga qara demokratiya bu mani vijdon erkinligim qanaqadir qurol ko'targan xalqim edi kimligim chiqmoqchi bo'lgan tig'ingni vujudingga mantiqi peshonangga qurol tirab ro'paringdan manchiqi asabiy o'ynamasin gapirsam o'zbekchaman bilib olishga vatan uchun jannatingdan kechaman manda bo'lmasam sajda shajdasi bor gapoq shajda tushunasan bir qarashda bunga qassos aralashdi bilmadim bu rapimga kimlar qanaqa qarashdi agar vatan uchun o'lsam manga bor buni yashdi xudo berganda vatan kerak emas ko'zgadan o'zligini tanimaydi o'rni olib o'zgadan doimo xudoim bizni asrab kelar ko'zlardan so'zlar buluq so'zlardan bu sehrli so'z vatan ya millatim o'zbek tariximga bir qara faqatgina g'alabayu faqatgina tantana o'zbekiston yana bu yiqilmas saltana yordam berolmaydi-ku qo'lingdagi avtomat o'zingga bir qara kam kimligini bilgin tashqi qo'lingdagi qurol xristianlarniki nima kashfiyot qilding faqat buzishni bilding do'zax yo'liga aslida sen umrbodga kirding bor rejalaringni boshqatdan hisobla o'zbekistonda hammasi bundaqa patriotlar shu paytgacha faqat qurildi nom buzmadi buzganlar bilan birga adashganlar qismati tug'ildim mana shu zaminda mana uchun mana jannat o'yla yoki jon yoki qon qay bir la'nat tinchlik qadrini bilmagan o'zicha qotil mergan mani jonimni olish uchun bor shu jonni bergan fanlar bilan qadam bosib vatanidan kechganlar o'zi xohlab bo'ynidan baxt tumorni yechganlar endi umr botinib eslamagan kimligingni kimgadir bolaligingni kimgadir otaligingni da 25 yilda qurildi katta davlat jahon miqyosiga chiqdi ko'z oldingda bu savlat ko'z oldingda badavlat o'zbekim kelajagi asarlarga ko'plik qiladi hatto dunyoni burchagi o'zbeklarni uyg'otmagan o'zbeklarni qo'zg'otmagan haqiqiy o'zbek hayotda o'z yurtini sotmagan vatanga o'q otmagan hali vaqt ko'rsatadi biz sotganlar bo'lsa sallani ham sotadi vatanimga man fido da osmonlar guvoh bayrog'imni yiqitmayman hatto yiqilsa ham tog' bunga osmonlar guvoh sandaqalarga o'rin yo'q kimligingni qizig'i yo'q jangari yo' abliyo toki man bilan vatan man umrbod so'nmayman hatto sani jasadingni tuprog'imga ko'mmayman o'zimga o'xshagan xalq nomidan gapiraman kerak bo'lsa bolta bilan dona dona qiraman man vatanim uchun yiqilguncha turaman hatto yiqilsam ham yana kuch otarib turaman shu tarbiyani olar bizdan keyingi avlod ota tanidingizmi bizni biz o'sha yangi avlod bizga bag'ishlab hayot bizga bag'ishlab qanot endi shu hammasi uchun chin yuragimdan javob man fido xudo guvoh balki so'nggi sarguzasht lekin vatan uchun o'lsam man uchun bor buni gashti sotmadim vatanimni sotmadim vatanimni sotmadim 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 sotmadim